Olam bor, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli vatandoshlar, bizni qo'llab-quvvatlab doim qurib bo'ladigan hamyurtlar, musulmon ahli hammanglar salomatsizlar, salomatsizlar, tanajonlaringizni Alloh sog' qilsin, baxtingizga hamisha sog' bo'linglar. Musofirda yurgan hamyurtlarimiz bor, hammanglardan Alloh rozi bo'lsin, hammanglarni Xudo taolo o'zi asrasin. Hurmatli obunachilar, bugün biz sizlarga video qilishimizdan maqsad ko'p obunachilarimiz, ko'p hamkasiba do'stlarimiz, akalarimiz, opalarimiz bizdan iltimos qilishibdi, shu 25 kilolik unga qancha suv, qancha yog', qancha tuz, qancha shakar qo'shasizlar, sushun nimalar qo'yib qo'shasizlarmi, yo'qmi deb so'rashibdi. Albatta buni hammasini bugun video davomida ko'rsatib boramiz. Xolisa sizlar qo'llab-quvvatlab keng tarqalish uchun klass bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib tursanglar, albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddamiz. Ko'p videolarimizni Xudo xolisa ko'p obunachilarimiz, ko'p yurtdoshlarimiz ko'p narsani o'rganishibdi va tushunmagan joylarini qilisha olmagan joylarini yana qaytarsangiz deyishibdi. Ko'p hamkasabalarimiz sizga bir narsani qaytaraolmayman degan savollar ham tushdi. Endi biringlarga tushunasizlar, biringlar tushunmay qolasizlar. Shuning uchun sizlarni hammanglarni tushunishliginglar uchun ko'p qaytarib turaman. Bundan xafa bo'lmaysizlar. Iloyim baxtimizga bor bo'linglar, sog' bo'linglar. Alloh hamisha sizlardan rozi bo'lsin. Barchamizdan iloyim. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun xolisa mishalkamizda hamirni sirlarini ko'rsatib boramiz. Bizning mishalkamiz 25 kilolik mishalka. 30 kilo ham qilsa bo'ladi, lekin 25 kilolikdaqa bo'lgandaqa hamir bo'lmaydi. Lekin baribir juda ham zo'r holatda hamir bo'ladi. 25 kilolikda ham oson, ham tez bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, shuning uchun sizlarga shu hamirimizni ko'rsatib o'tamiz. Hamda hozir qilayotgan nonlarimizni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz degan umiddaman. Hurmatli obunachilar, shunda ham videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Bizni ko'rayotgan ko'zlaringizga hech ham dard bo'lmasin. Iloyim bizni baxtimizga sog' bo'linglar. Hurmatli obunachilar, kuzatamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana hozirgi kunda boshlanqa nonlarning patrlarini qilyapmiz. Mana patr. Bu patrlarimiz 800 gram, bunga 3 kilo yog' solayapmiz. Hamda ko'rib turganingizdek 4 dona mayiz, o'ttasiga yong'oq mag'iz bo'lyapti. Hamda manaqa fenda quritiladi. Sizlarga bu yangilik. Mana shunaqa qilib yasab olinadi barini. Hamirimiz mana, hurmatli yurtdoshlar. Shunaqa qilib mana bunga har xil stilda qilinsa ham bo'ladi. Mana ikkitaga yong'oq qo'yilmabdi. Bu noxonamiz, hurmatli yurtdoshlar. Bu yasaydigan mana bosma 12li, bu 5li bosma, o'rtasidagi bu taxtali saxta deyishadi. Bizda kabi deydi. Bu hurmatli yurtdoshlar, biz bir tandirga 40 tadan yopyapmiz. Hozir mana ko'rib turganingizda zo'lamiz 800 gram. Xo'p, hurmatli yurtdoshlar, endi bir qopiga mana bizni nimamiz, mishalkamiz holati, mana ichki holati, endi bunda xamir qilish holatlarini ko'rsatib boramiz. Hurmatli yurtdoshlar, mana mana shu konimiz, xamir o'zlari qiladi albatta. Bu unni nomi nima ekan? Unni nomi oltin. Oltin nima? Oltin deb qo'ygan xolosmi endi bu? Oltin. Uka, endi bu 25 kilodan qilyapsizmi? Ha, 25 kilo unga. Qancha narsa solasiz? 25 kilo unga 12 litr suv solamiz. Qatorroq gapiring. Ha, 400 gram tuz solamiz. Keyin durosh, u o'zingizga, xohishingizga qarab, qanchalik kelishiga qarab durosh solinadi. Keyin shakar. Qancha solasiz shakar? Shakariga deta 120 gram solamiz. 2 stum bo'ladi, 120 gram. Xo'p, ishlab 2 marta qo'lingizda solasiz. Bu degani endi 150 gram shakar solinadi degani, ha? Ha, 120-150 gram. Shu edi.
Keyin 25 kilo unga 1.5 litr yog' solamiz. 1.5 litr. O'shanda bir qopiga 3 litr solinganini hisoblab o'tadi. Demek, hazır hurmatli yurtdoshlar, bunga qancha solib, qancha suv quyilayotganini kuzatib boramiz. 25 kilo qancha qolganini tortib ko'rasiz bunga. Ha, o'zi 50 kilo betda hisob olamizda, keyin qolganini o'lchab olamiz bo'ldi. Bu 25 kilodan oshiqmaydi, 30 kilo ham qilaveradi, lekin 25 kilochalik zo'r bo'lmaydi, ha? Yaxshi, bu endi qanaqa mishalkan nomi nima bu? Turetskiymi endi bu? Yo Xitoymi? Turetski bo'lsa kerak. Xitoy ekan, ha? Yo Xitoy ekan, hurmatli yurtdoshlar. Xitoy ekan. Ana hozir shakarini hisob bo'ldik 150 gram. Durujasini solamiz. Qanchada ko'paydi bu? Nech qoshiq tashlaysiz hozir? Hozir bizga tezroq bo'lishi kerak. Shuning uchun 5 qoshiq tashlaymiz. 5 qoshiq? 2 3 4 5 5-inchisi. Shakarni hisob olganmiz. 400 gram tuzni paqirga solganmiz-da. Paqirga solib olamiz chunki hurmatli yurtdoshlar, paqirga solinadi tuzni. Bu yerda hisob olamiz. 250. 400 gram. 400 gram tuz bo'ldi. Endi 0.40 turibdi bu yerda. Ha, turib turadi, prosta. Ha, bu katta tarozilik uchun unda. Suvni zahrini o'ldirib qo'yasiz-da. Ha, qalayman deb so'raydi. Bu yoqda ham bu yoqda ham emas. Ulardan sal pastroq bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, mana paqirga yog'i quyilinadi, sababi suv bilan aralashish uchun. Ha? Shundaymi? Ha, yog'i eritib quyilinadi. Endi chiqa quyiladi. Qarang. Faqir yog'lama bo'lar ekan, lekin ha, yog'i qotib qolmaydi ekan-da. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli novoylar. Ko'rganingizdek, mashalga boshladi mashalga. Mana o'zi. Amal boshlandi. Ha, bu shundoqki, hurmatli yurtdoshlar, suvni mana shu 12 litrga yana 1 litr yo'lmasa yarim litr qo'ysanglar, 1 litr qo'ysanglar bo'shroq. Yarim litr qo'ysanglar normalni xamir bo'ladi. Bu xamirning eng qizig'i qanaqa bo'ladi desanglar, mayiz xamir bo'ladi. Qattiq ham emas, yumshoq ham emas, bo'sh quruq xamir bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, bilmaganlar bilib olinglar. Uy sharoitida qilishlik uchun iloji boricha uy sharoitida suvini iliq-miliqdan sal sovuqroq quyuveringlar. Durajani ko'proq solib, iliq-miliqdan sovuqroq quyuveringlar. Sababi uy sharoitida qilasiz-u, shu qilganingizda suvingiz issiq tushib qolsa, xamiringlar pisildoq bo'lib qoladi. Nonlar ishmaydi hamda sifati sal xunukroq chiqadi. Mana ko'rayotganingizdek, xamir bo'lyapti.
Neç minutta tayyor böyle deyin de ki bu? Ne gidete bir... 5 minut mu? Gidete 10 minut, 15 minutta tayyor böyle. 10 minut 15 minutta tayyor böyle eken. Şimdi bunu albatta kubagandaki gün butamonga olup da hong kubasıyla babamla kalıp böyle bir tanesi şeker, bir tanesi yongoğ mağızı, mamı, meyiz. Bunlar da hong kubasıyla üstüye koyup işlep işlep şöyle oval orası. Amir yog'liligi ko'rinayotgan bo'lsa kerak, hurmatli obunachilar. Chekkasini qirayotgan sababi nima aka? Xamirlar yopishib qolgan, xamirlar yopishib qolgan bo'ladi. Shularni qirib tashlaydi-da? Qirib tashlaydi, hisobi almashib ketadi. Xorachasi yo'qoladi shunda. Bu hamur tayyor bo'lib qoldi. Hurmatli do'stlar, hamurimiz ham tayyor. Endi buni bu holatida bu xonni tevasiga olib, ozgina ishlab o'rab qo'yasiz, to'g'rimi? Gap yo'q. Ishingizga hamisha omad. Topiyatga qatırlarımız. Bunu önce size gerektirin diye boya yasalışının da korsetini tabağını baktı. Bu bana kaldım. 800 gram diyor. 3 kilo yok bu. 800 gram tuzu bu. 150 gram şeker bu. Kırılacağını uzunluğu masraf. Karşı parti kopyada olması. Karşı parti toplası olup olurası. Bu hem oldu olur. Bu şimdi orta boyunca ama burada seyir kullandı. Tomatlı yurttaşlar, tomatlı yurttaşlar yoklanması kementarlıda fikirlilerin kitabı. Sağ oluyorlar. Bana kurgenimizde hürmetli yurttaşlar, hürmetli vatandaşlar. Şuna akılıp hemen tayarlanırdı. Agar fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Albatta, har biringizni savollaringizni o'qib chiqaman. Chunki har biringizning savollaringiz men uchun zarur, chunki bizga motivatsiya beradi, to'g'risi. Shuning uchun hurmatli yurtdoshlar, fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Lekin yana bir gap, sizlardan iltimos, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, klass bosib qo'yinglar. Bunga hech ham pul olmaydi. Kılın abone bulganınızda ekleyin, patlısatken de bozganınızda ekleyin, albatta kumurakçadan bozuşunu unutmayınlar. Sebabı, koygan videomuz birinci bulup, albatta siz azizlerge bu arada. Ümmet yurttaşlar şunu dağıyken sizler bilen keyingi efir, keyingi faydalı videolarımızda görüşünce sağ ol ve selamat buluyla. Uzilerini ihtiyat kılıyla. Baktığımızda var buluyla.